Xo'sh, biz hozir asalari bog'idamiz va mini nukleuslar uchun asalarlar yig'yapmiz. Har bir nukleus uchun taxminan bitta ramka asalari kerak va biz ularni rasplod korpusdan olamiz, chunki yosh asalarlar bu nukleuslarda uzoq yashaydi. Ona arini yaxshi qabul qiladi va bu eng to'g'ri yo'l. Shuning uchun yosh asalarlardan boshlaymiz. Birinchi qiladigan ishimiz ona arini topib, uni kichik qafasga solamiz. Biz ona arini silkitib yuborishni xohlamaymiz. Shuning uchun avval qafaslaymiz va keyin har bir uyadan 5 ta ramka tanlab, ulardan asalarlarini silkitib tushiramiz va ventilyatsiyasi bor umumiy asalar qutisiga solamiz. Bu qutining pastida 2 ramka osilgan, ularda ozroq ozuqa bor va yuqorisida voronka bor. Asalarlar shu yerga tushadi va keyin biz ularni mini nukleuslarga solamiz. Keling boshlaymiz, Deyv. Har bir uyadan 5 tadan ramka olamiz. Hammasi asalariga to'la ekanini ko'ryapsanmi? Aslida ish shundan iborat. Ramkani olib, asalarini silkitib tushiramiz. Bu oilalarda rasplod ko'p, shuning uchun olib ketilgan asalarlar tezda o'rnini to'ldiradi. Beshta ramka bo'ldi. Endi ularni qayta joyiga qo'yamiz. Endi mini nukleus qanday ishlashini tushuntiraman. Bu karmushka. Ichiga shakar sirupi yoki kandi solamiz. Bu yerda reshotka bor, undan ona ari o'tolmaydi. Aks holda u bu joyga tuxum qo'yib yuborishi mumkin. Ramkalarda pastki planka yo'q, faqat vashina qo'yilgan. Asalarlar har yili yangi katak quradi. Bu ramkada feromon lenta bor. Bu ona arining hidiga o'xshaydi. Feromon asalarlarni nukleus ichida ushlab turadi. Chunki hozircha bu yerda nasl ham, ona ari ham yo'q. Ular qochib ketmasligi uchun bu hid juda muhim. Ichkarida 3 ta ramka bor. Oziqlantirgich va Galimanovskiy reshotka bilan. Bu nukleus mana oldi tarafida setka bor. Bu setka ventilyatsionni setka, arilar nafas olish uchun. Nukleus ariga to'ldirganimizdan keyin arilar uchib ketishi mumkin. O'shaning uchun bu setka bizga qo'l keladi. Arilar uchib keta olmaydi. Keyin ertasi kuni o'sha arilar uchish kerak bo'lgan paytda biza mana bu yerda eshichasi bor. O'sha eshichani tepaga qilsak, mana tepaga qildik. Mana bu yerda teshik bor. Mana shu teshikdan arilar uchib chiqaveradi. Nukleusning tagida slayd bor, plastmassadan yasalgan. Bu slayd ochilib yopiladi. O'shaning uchun mana ochgan paytimizda bu yerga bemalol arini solishimiz mumkin. Bu slaydni yopgan paytimizda bu yerda ham ventilyatsionni setkasi bor. Bu yerdan ham havo kirib turadi. Endi bu nukleuslarni asalarlar bilan to'ldirishni boshlaymiz. Xo'sh, biz nukleuslarni to'ldirishga tayyor bo'ldik.
Hozir bu yerda yonimda yashik bor. Uni cheti setka bilan o'ralgan. Bu yerda boshqa yerdan olib kelingan asalarilar to'plami bor. Hozir men asalarilarni olib, nukleuslarga bo'lib chiqaman. Dev ularni olib, qopqog'ini kiydirib, ag'darib pastga bir uradi. Shunda arlar nukleusni tubiga tushadi. Keyin Stefani shakar sirupini quyadi. Bruk esa matishniklarni joylashtirib chiqadi. Ishni boshladik bo'lmasam. Yashikni qopqog'ini ochishdan oldin uni biz bitta ko'tarib siltab yerga tushiramiz. Keyin ramkalarni siltab chetga olib qo'yamiz. Tezda suv sepishni boshlaymiz. Suvni asalarilar uchib ketmasligi uchun sepamiz. Orada vaqti bilan sepib tursak bo'ladi. Hozir sizlarga arlarni ko'pligini ko'rsataman. Qo'limdagi idishni yarmi 1,5 stakanga to'g'ri keladi. O'sha yarim idishdan olib har bitta nukleusga solib chiqaman. Dev nukleusni yopib, to'nkarib, bir urib, chetga taxlashni boshladi. Undan keyin Stefani shakar sirupini quyadi. Bruk matishniklarni qo'yib chiqadi. Hamma o'zini ishini tez bajarish kerak. Ishni tez qilishimizdan maqsad sirupga arlar to'planib o'lib qolmasligi uchun. Shunday qilib biz asalarilarni nukleuslarga joylashtirdik. Endi ularni ochiq hovliga joylashtirmoqchimiz. Biz bu nukleuslarni bir kechaga yopiq holatda qoldiramiz. Ertasi kuni ertalab ochamiz. Nukleuslarni hovliga olib kelib, mana bunday shlaka bloklarni ustiga qo'yamiz va boylab chiqamiz. Boylashdan maqsad bu yerda yenotlar bor, ular nukleus ichidagi sirupini to'kib tashlashlari mumkin. So we have them on the cement blocks like that. It gets them up out of the grass so the queens and bees can get in and out quite easily, but the coons can't tip them over to access the syrup. Tomorrow morning Ertaga ertalab qaytib kelamiz va mana bu eshiklarni ochib chiqamiz. Nukleuslar eskirishi bilan eshiklari ham bo'shab qoladi. O'shaning uchun biz igna tiqib chiqamiz. Shunda qotib turadi. 2 haftadan keyin qaytib kelamiz va urchigan matkalarni ko'ramiz. Ularni olib tashlaymiz va o'rniga boshqa matka beramiz. Shu ketma-ketlikda bitta sezonda bitta nukleusdan 5 tagacha matka olishimiz mumkin. And we can typically get about 5 rounds of queens out of each of these nukes. Shunday qilib biz 2 haftadan keyin qaytib keldik. Bu nukleuslarga ara joylashtirganimizga 2 hafta vaqt bo'ldi. Va har bittasiga matishnik berib chiqqan edik. O'sha matishniklar tuxumdan chiqib, uchib chiqib, urchib, qaytib kelgan bo'lishlari kerak. Tuxum qo'yishni boshlagan bo'lish kerak. Endi onarlarni qutilarga solib olib ketamiz. Ularni boshqa uylarga joylashtirishimiz yoki sotishimiz mumkin. And then flip that lid over beside here
turn the box and first of all have a look at the queen cell. We can see Mana the queen matishnikni is hatched out. ko'ryapmiz. Undan onari chiqqan. It's open at the bottom there. So we're done with that. Then we pry the frames, all three frames, to loosen them up. I like to take this frame out first and look for the queen, and there she is. Mana onarini ham topdik. Bu yerdan menga onarining tuxumlari ko'rinyapti. She's motoring around, but she's mated and is laying, so we can now pick her up and mark her. As we're taking frames out, and it may be one frame or two frames. Bizni omadimiz kelib bitta ochganda tez topdik onarini. Agar onarini birinchi ramkada bo'lmasa, keyingi ikkinchi ramkada yoki uchinchi ramkada bo'lishi mumkin. Agar ularda ham bo'lmasa, nukleusi tagida, devorlarda bo'lishi mumkin. Agar onari nukleus yashigini ichida bo'lsa, unda mana stameskadan foydalanib sekin tepaga ko'tarib chiqarishimiz mumkin. But this time we're fortunate we found the queen on the first frame, so we'll now mark her. Endi onarini belgilaymiz va o'ng qanotini kesib tashlaymiz. And we'll clip the right wing since it's an even ear. I got a little bit of honey on the wings here. Bu yerda qanotlariga ozgina asal surtildi. Mana kesib ham oldik. Va endi biz bu onarini qafasga joylashtiramiz va yoniga xizmatkorlarni ushlab tashlaymiz. Iloji boricha yosh arlarni ushlashga harakat qilamiz. Covering that hole up with my finger and just opening it up enough to pop another bee in there. And we put 5 in. I've missed a couple, so there we go. And then the next thing Keyingi ishimiz kandini joyiga qo'yamiz. Bu qafaslarni boshqa asalarichilarga pochta orqali yuborish yoki boshqa uylarga joylashtirish uchun shu kandili naychalardan foydalanamiz. Shunday qilib biz nukleuslardan onarini topdik, uni belgiladik va qanotlarini kesdik. Agar nukleusda onari bo'lmaganida boshqa nukleusdan bitta ramka olib, bu nukleusga qo'shib yuborardim. Ramkani ham lichinkali tuxumli ramkani tanlab beramiz. O'shanda bu nukleusda kuch kamaymaydi, yosh arlar chiqadi-da va matishniklarni qabul qilishga yana tayyor bo'ladi. So we always switch a frame out. We usually switch, or we always switch the frame that has the pheromone strip on it. And that's an easy one to identify. Odatda biz feromoni bo'lgan ramkalarni tanlab, o'shalarni almashtiramiz. Bu yerda ramkalar ikki xil, biri uzun, biri kalta, chunki uzun bo'lgani tagida chuqur joyi bor. O'shaning uchun bu ramka uzun. Has to go back in that position. The bigger one won't fit down in. So we always have to put the frames back in the same order. And if we're switching one from one box to another, again we switch the frame that has the queen pheromone strip on it. We have to be careful that when we're closing these up, that we get our lid on nice and tight. We're going to come back in a minute and put in the queen cells. Biz nukleuslardan onarlarini olib, qafaslarga solib olib ketamiz va yana qaytib kelib, matishniklarni nukleuslarga yana berib chiqamiz. So she could be laying eggs there, and it's much harder to deal with a queen if she's on this comb in the feeder position here. So I always make sure that the lid goes back on nice and tight. But that's a little nuke that's ready
put a queen cell in. We go through all the nukes first, find all the queens, cage them, and then we go back afterwards and put the queen cells in. So you'll see that coming right up. So we're ready to put the queen cells in now. Endi biz We open up the matishniklarni hive. joylashtirishga So tayyormiz. as you can see, we're keeping the incubator in the shade so it doesn't overheat. But when we open that up, we have our cells in here. We keep them Matishniklarni vertical. biz mana bu qutida saqlaymiz. Matishniklar bu yerda vertikal holatda, tikka holatda turadi. And as she's opening them up, Stefani nukleuslarni ochadi hozir va men matishniklarni qo'yib chiqaman. so everyone gets a cell. Nukleusni qopqoqlari darhol yopilishi kerak. Stefani qopqoqlar yaxshi yopilganligini tekshiradi. Qopqog'i yaxshi yopilsa, ona ari sirop tarafga o'tib ketmaydi. Agar sirop tarafga o'tib ketadigan bo'lsa, u yerga tuxum qo'yishi mumkin. So she's closing up nice and tight, and then we'll strap them back down to their hive stands. Endi biz 2 haftadan keyin yana ona arilarni yig'ib olib ketish uchun qaytib kelamiz. So just a little recap of this whole process. We prepare the Shunday nucleus qilib, boxes butun with jarayon haqida qisqacha ma'lumot beraman. Vashinali ramkachalarni tayyorladik, unga feromon yopishtirdik, keyin hovliga chiqdik, boshqa joydan asalarilarni qutiga solib yig'ib olib keldik, keyin bu asalarilarni bu yerga olib keldik. Har bir nukleusga 1,5 stakandan ari solib chiqdik. Karmushkani sirop bilan to'ldirdik. Matishnikni qo'ydik. Keyin nukleuslarni joy-joyiga qo'yib chiqdik. Ertasi kuni ertalab kelib, teshiklarni ochib chiqdik. 2 hafta o'tgach biz yana qaytib kelamiz. Va o'ylaymanki, yana ona arilarni har biridan olamiz.